Zaz Forza'nı apağını minemen de gelirler için merhamet dostlar. Toshkent nomerdagi Namangan moshina bozoridan ko'rsatyapmiz. Zaz Forza apağını deyken kreskeler toza. Kam ko'si yo'q deb aytib o'tyapti egalar. Ishqibozlar kelib ko'rib tekshirasizlar yoki telefonda qolgan aytilmagan batafsil ma'lumotni olasizlar. Xo'p, orqasini mana shu yerda ochadi. Bundoq qilib. Mana ochildi endi. Xo'p, mana motori 1.5 obyom bunda ham konditsioner, gazlar qo'yilgan. Xo'p, ABS tormoz sistemasi kam ko'si yo'q, minishga tayyor deb aytib o'tyapti egalari. Ha? Balonlar, diske balonda. Diske balonda. Probek kaç oldu ki bunda? 140 mi yürüyen? 140 mi? Hop, şu. Avvali ko'rsatgan Zaz Forza'mız bilan bir xil. Fakat probek 140 mi? Mamet rektokasi bor ekan. Orqa eshigi yopiq. Ve otadan ko'rinishi bor dostlar. Sensörlü datchiklari. Xo'p, orqada mana ko'ryapsizlar. Xo'p, metani bor. Temir metan. Va uni tagida zapas balonlari. Forza Exclusive. Onu farkını görüşüyorum bugün. Komentarda yazıp kaldıydılar ya farkını. Hala görüyorsunuz. Bu bizi kak Nexia, Cobalt'a görüşürse ortasında. Bunun için hoş geçer hiç bir. Nakını bilmemiz az dostlar. Kras yaz kayıllar da ki bunu. Bitti kırılıyor da bu. Bitti kırılıyor da. Koyan nakı? 5000 kamı. 5000 kamı var. 14 mu bu? 2014. 14. 5000 kamı var. O, farkı yok mu ki onu? Ali, yok. Görünüşte fakat orkası. Ha, bu hatchback mi sedan? Bu sedan, nargi hatchback. O, narkı 5000 kamı var, malumatı 90... Ayşe, 88'lik. 88 kodu bulan. 680. 680. 01. 01. 00. 00 rakamlarda olasılar. 1.5 bin dolu pulu var ki, ajdanı kim ki ona var? Dostlar, Lada sorgan yurttaşlarımız için merhamet ikitesi burada. Lada X-Ray ve Lada Vesta. SV-Cross. SV-Cross'a da bu Ali küçülü rakı diken ama. En küçülü Lada Vesta-Cross. Nakasını aytamız? Yılı bunu 2018 yıl. Kreskası kanaka? Kreskaları toza. Toza. Kampiyosu yok. Yok. Yeni holati yaxshi. Doğruyla ki. Gazı var mı yok mu? Yok. Gazı yok ama. Gazı yok. Bezinde. Rasut. Bezin rasutu 7'den 10'ta geçer. 7'den 10'ta geçer hali yaptı. 18 mat orada. O anti radarları var gene. Radarı bile satıladı mı? Hemen yok. Hemen yok bile satıladı. Radar yan 130 dolarlı radar dostlar. Xo'p, kreskasi toza, video registratori bor ekan. Bor, bor. Video registratori bor ekan bunda. Texnik holati yaxshi, menga tayyor. Kreska toza. Probeg qancha oldi? Probeg 44000. 44000 yurdi. 18 44000 yurdi. Narxi? Narxini 11.5 ming deyapmiz. 11.5 ming kami bor. Kamaytirib beriladi. Ha, yetmay qolganiga kelishamiz. Nech pul puli bor u? Oldindan bir 7-8ini bersa, 7-8ini bersa qolganini kelishasizlar, ha. Qolganini kelishamiz. Keyingisi Lada Vesta Cross. Lada Vesta Cross 2019 yıl. 2019 probek. Probegi 47000 yurdi. 47000 yurdi. Kraskasi toza, kam ko'sa minishga tayyor. Gazi bormi yo'qmi? Yo, buni ham gazi yo'q. Benzinda bu ham. Buni ham rasputa anaqa 7tadan 10 tagacha. Ha, motori bir xil. Ikkovining motori bir xil, 18. Prosta ko'rinishda farqi bor. Ko'rinishi. Rangida boshqa, ko'zi buda farqi bor. Bu hatchback, bu ham hatchbackmi? Ha. Ikkovi ham hatchback ekan. Yo, bu universal bu hatchback. Bu universal bu hatchback. Xo'p, narxi nech pul buni? 13.5 ming deyapmiz. 13.5 ming kami bor. Nech pulga bermayapsizlar? Endi 12 mingga bermadik. 12 mingga bermadik. Qo'shganga berasiz. Qo'shganga beramiz, ha. Yetmay qolganiga ashxoz aytganimda 7800 ni borgan beraveramiz. 7800 puli bor, kelishdi imkoniyati bor. Ha, kelishtirib beramiz. Ma'lumot uchun nomeringiz 90li. 90 kodi bilan 545 1177 1177 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Hozir bir qator mashinani aylantirib ko'rsatib qo'yaman do'stlar. Ma'lumotlarni berdik. Mana buni oldi ochiq ekan, mana motorni ham ko'rsatib qo'yaramiz. 18 obyomli motorini.
Mana dostlar, bu 8 avionli motorda shapkasi bo'lmaydi, qalinligisi bo'lmaydi. Qopqog'i yo'q, qopqog'i bor o'zi. Ha, bo'ladimi o'zi? Ha, bo'ladi. Qo'ydirsin. Qo'ydirsa bo'ladi. Bu yoqda mana konditsioneri bor. Ko'rinmi ishlab turibdi. Akkumulyatori, ko'rinmi sistemasi ABS. Qo'qolochilar gaz o'rnatiladi, xolochilar benzin yuradi. Teni holati yaxshi. Balonlari mana diska balonda. Nima dedingiz? Menlarimda diod bor. Ha. Farada faralar diod yonadi. Mana salonlar elektronika polik tashlab qo'yilgan. Apogrif sidini. Sidinasini apogrifi bu yoqda mana knopkasini yoqib o'chirish bu yoqda. Kojini ekan chiqorlari. Chiqorli koja. Bari bor mana bari bu yoqda. Kattagina mana qa monitor o'rnatib qo'ygan ekan. Display dedim, monitor dedim, o'rnatib qo'ygan mana. Shunga qilingan mashina. Mashina fondi shunga qilingan. Mana rasxodini ko'rsatyapti. Mana 9 ta ko'rsatyapti. Rasxodni ko'rayotgan bo'lsanglar mana bu yoqda 100 km'ga 902 ta rasxod qilyapti ekan endi. Xo'p, mana bu antiradari. Bu qayga ulangan kabel kerak aka? Bu yopishtirilgan. Mashinaning o'zi ichiga. Ichiga ulangan, ustasiga o'rnatilgan va. Xo'p, ustasiga o'rnatilgan hozir dalni yo'lda to'g'risi do'stlar, antiradar yurib bo'lmaydigan bo'lib qoldi biz O'zbekistonda. Hamma yo'lda radar, radar jayi degandek, orqasi mana X-ray. Xo'p, ko'rishingiz mumkin, mana kattagina bemalol 6 qop yukni olib keta oladi bemalol. Zapas balon. Temperaturlar joyda. Poli shunka bo'lgan ekan. Tagi shunka bo'lgan ekan do'stlar. Mashina yon boshini ham ko'ramiz, bo'lgan bo'lmaganmi? Ha, yon boshlari ham, mana bu yo'llar ham shunka bo'lgan ekan do'stlar. Yon boshi ham shunka bo'lgan. Narxini aytdik buni 11 ming deymiz. 11.5 ming kami bor. Kelishtirib beriladi. Albatta, sotiladigan narx emas. Kelishtiriladi. Buni mana zadni kamerasi bu yo'lda ko'rasizlar. Zavodskoy bu, o'zining zavodskoy zadni kamerasi. Vesta Cross bu. Sensorli datchiklar ishlab turibdimi? Ishlayapti. Bu mana ko'tariladi, suriladi. Buni ham mana universal deb ham, maqasi kattagina mana ko'ryapsizlar. Bu yoqda mana qo'shimcha tagida bo'ladi zapas baloni bunda. Xo'p, buni ham ochamiz. Mana zapas balonda ham birat yurish deganda shunday qilib o'ramiz. Yuqonasi keng, bemalol. Ha, bitta odam yonboshlab o'tib ham ketaveradi. Bu yerda ham mana qo'shimcha jihozlar uchun joyi bor. Shuna ko'ryapsizlar do'stlar. Sig'imidan xabaringiz yo'q nechilatilligini? Yo'q. Shu do'stlar. Kraskasi toza, kamchisi yo'q. Texnik holati yaxshi. Bunda mana e'tibor berasiz, orqa o'rindiqlari ham qizigdi. Mana orqa o'rindiqlarda ham podagriflari bor. Xo'p, chexoli mana salpal zavodskoy koja almashtirib qo'ygan o'yib berdi. Shubkasiga moslangan. Ha, shubkasiga mana unjalar. Koja ham yo'lar ham. Shu ko'rsatayotgan mashinamiz narxi 13.5 ming kami bor deb aytib o'tilyapti. Elektronika, polik tashlangan, ruchnoy ligirovkasi. Xo'p, mana klimat kontrol bormi bunda? Ha, bunda bor. Klimat kontrol ushbu mashinada bor. Avtomat korobka mana ko'ryapsizlar, podagriflari, barlari. Labovoylar ham, mana shu labovoylar ham podagrif qishda boshqada suvini, qorini eritib tushiradi. Motori bu ham 1.8 bo'ladi do'stlar. Mana bunday ochib ko'rsatib qo'yamiz. Mana 1.8 avtomobilning motori, yo'li konditsioneri, antifrizlari, akkumulyatori, ABS tormoz sistemasi, kompyuteri, ABS tormoz sistemasi, kompyuteri yo'qda. Xullas, yangi mashina pashta 2019 48 ming yurgan. Sveta nomi nima deydi buni? Phantom degan rang. Phantom degan rang. 3 xil rang bo'ladi. Ha, o'zgaryapti mana. Mana bu yoqdan qarasak, mana bu pushti bo'lib ketyapti, uzoqdan qarasak stalnoy. O'sha Phantom degan rang ekan do'stlar. Narxi 13.5 ming kami bor. Dokument qilib beraverasizlar, generalni aparatini. Hammasi generalni nomida. Xohlasa 300 dollar. Xohlagan dokument qilib beriladi. Ma'qul kelsa aytilgan raqamga telefon qilasiz. 13.5 ming. Yo'q, yuring. 48 ming. Nomringizni aytib qo'yinglar qaytarib. 90li. 90 kodi bilan. 545. 545. 1177. 1177 raqamlariga telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Ozoringiz bo'lsin. Trekker ishqibozlari uchun do'stlar, kanalimizda 2019-yil ishlab chiqarilgan trekker. Qanaqa bu? Mokriyda ochimi? Qanaqa bu? Mokri. Mokri. Premiera do'stlar, nima deydi? Avtomat korobkaligi, ha? Xo'p. O'ma balonlariga e'tibor berasizlar. Avtopilot bor. Elektropaket, avtopilot. Kraskalar toza ekan, kam ko'zi yo'q, orqa oynalar qoraytirilgan, ruxsati bormi? Yo'q. Ruxsati yo'q, qoraytirilgan oynalar. Salonlar elektronik. Avtomat korobka aytib o'tganimizdek, mana polikda yaxshidan taqib tashlab qo'yilgan trekker laqabli polik elektronik ligirovkada sidinalari probegi 44 ming km yurgan, cruise control bu yoqda, avtomat korobkasi, display monitor deydim, o'shunaqalari. Shu
ham yo'q joyda, kamkos yo'q, minishga tayyor deb aytib o'tyapti egalari. Olasizlar, benzinni quyasizlar, minasizlar. Orqa o'rindiqlari bu yoqda mana. Yo, odam mana orqa ko'rish kameralari zavodskoy jihozlanib chiqqan. Orqani ko'rish kamera, mana bu yerda ko'ylakchasi mana. Yog'ib qo'yiladi, usti chang yomasligi uchun, boshqa bo'lmasligi uchun zapas bilan dam kiratuvchi joyda. Hop, mashina 19 endi do'stlar bu. Boshda yangi mashina. Bunaqa urinib ketmagan, kraskalar toza. 1.8 obyomlik motori, konditsioneri, xullas bitta mashinaga nima kerak bo'lsa hammasi bor do'stlar. ABS tormoz tizimi, akkumulyator. Endi ko'p gapirish hojati yo'q, bilasizlar o'zingizlar. Narxi nech pul aka endi buni? 16 000 kami bor. Kredit birit boshqasi yo'q-a? Yo'q. 16 000 kami olasizlar afro. Xolasi 30 bo'ladi, xolasi generalni ko'rish imkoniyati bor. Nech pulga bermayapsiz aka o'zi? 14.8 qildi. 14.8 qildi bermadingiz. Qo'shganga berib olasiz kompyuterni. Ma'lumotchi nomingiz? 15 dan balan. 15 dan balan. Ma'lumotchi nomingiz? 91 kodi bilan 342 0300 raqamlariga telefon qilsangiz, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Pasportni nechta qilyapti aka shu kunlarda? 6-dan 9-tagacha. 6-dan 9-tagacha plus minus shunaqa holatda qilyapti. Shu do'stlar ma'qul kelsa telefon qilasizlar. Do'stlar, gazda ham, benzinda ham yurmayman, elektromobil yurmayman deganlar uchun marhamat. 2018-yil ishlab chiqarilgan Hyundai Ioniq Namangan mashina bozoridan ko'rsatyapmiz elektromobil do'stlar. 2018 kraskalar toza ekan, kamkos yo'q ekan, 50 000 km yuribdi mashina endi do'stlar. Xo'p, minishga tayyor ekan, kamkos yo'q ekan xullas. Xo'p, mana motori, necha anaqa obyom bo'lmaydi bularda? Ot kuchi bo'ladi. Faqat ot kuchi bo'ladi, i batareykalari bo'ladi, quvvati to'ldirasizlar. O'sha orqali yurasizlar. Mana konditsionerlari mana ko'ryapsizlar. Tormoz tizimi, akkumulyatorchasi. Har yaxshi. Quvvati nechta? 120 ot kuchi. Bular obyom bo'lmaydi motorda, to'g'rimi? Yuradi, o'lib ketdi. Kraska to'g'ri minishga tayyor, 120 ot kuchi. Zash nomiga o'tkazganda 120 ot kuchi hisoblanadi. Ko'ryapsizlar? 123 deyilyapti. Xo'p, mana diskalari Hyundai zavoddan jihozlanib chiqqan zavodskoy Nexen. Nexen, Nexen, o'shnaqa diska rezinka balonlari. Elektronik eshikni ochishimiz bilan mana do'stlar, ko'ryapsizlar, elektronika bu yerda vakuumlar qaytadi, mana bu yerda qaytadi, boshqa bo'ladi. Xo'p, nimalarni aytamiz? Eshiklar ko'proq ochish, elektronika, kojinni chiqolib, bu yerda ruchnoy ligrovkasi, gilamli poliga bu yerda. O probegi mana 53 000 ekan, 50 000 yurdi deyishdi, 53 000 yuribdi. Multimediali rullari mana do'stlar, kakuzi malibulan singari, cruise control, qo'ng'iroqlarga javob berish, boshqa narsalari, media tizim, display. Xo'p, bu yerda mana boshqaruv pult nimasi do'stlar, mana orqaga oldiga harakat, kak skorosti deymi, o'shnaqa. Nima deydi, oldiga harakatlanish, orqaga sidinlari mana podagrev ko'ryapsizlar, qizdiradi sidinlari va ruli ham qiziydi. Tormoz sistemasi bu yoqda mana bari, bari bu yoqda mana. Bitta ma'lumotlari. Ko'ryapsizlar, 12 volt bu yoqda nimasi, ikkita 100 bedim auksi bor, boshqasi bor. Bir qancha knopkalari bor bu yoqda. Yuqorida mana svetlari va ko'ryapsizlar, oynasida ham bir qancha narsalari, knopkalari boshqasi bor bu yoqda. Xo'p, eshikni yopib turamiz. Xo'p, mana orqa oynani ko'tarishi, o'zining chikollari, boshqasi. Orqasini ezuva rasm aka ochadiganmi yo o'zidami bu? O'zida. Bo'ldi, to'g'ri. Zadni kamerasi mana bu yerda. Zavodskoy orqani ko'rish kameralari bilan zavodskoy jihozlanib chiqqan mashina. Yukxonasi mana kattagina yukxona ko'ryapsizlar. Bemalol 5-6 xob narsani yuklab olib keta olasizlar. Xo'p, salonida mana birinchi qator, ikkinchi qator va bu yoqda ko'ryapsizlar mana tagi polini. Xo'p. Kattagina xullas yukxonasi bor bu yoqda. Zavodskoy kamerasini aytdik. Mana. Xo'p, bu yoqda sensorli datchiklari, orqa nimalari. Bunda Ioniq elektronik tiyalari. Bularda zapas balon bo'lmaydi. Zapas balon bo'lmaydi. Ioniq turibdi, elektr agar bo'ladi.
227 soatda to'ladi. 280 da 1.5 soat to'ladi. 1.5 soatda to'ladi. Qancha to'ladi bitta dollar zapravkasi bilan? 285 yuradi. 280 285 gacha yuradi. Keyin yana quvvatlab olish kerak. Xo'p, narxi 23 ming kami bor. Yaxshi, rasmot ko'p yana. Kondisionerlar yonadigan bo'lsa, ha, probek qanday? 23 ming kami bor. Naq ili variant yo'llari ham bormi? Faqat naqqa. Ma'lumotchi nomeringiz? Mana, bunda yo'qmi? Yo'q ekan. Mana bunda bor ekan. Ma'lumotchi mana shu raqamlarga telefon qilasizlar do'stlar. 93 kodi bilan 916-05-05 raqamlariga telefon qilasizlar. Batafsil ma'lumotni olasizlar. Do'stlar, Avtobozor kanalida Kia Carnival'larni makoni bo'lmish Namangan bozor, Oshina bozoridan syomka qilib ko'rsatamiz do'stlar. Kia Carnival, ko'ryapsizlar. Beli jemchug deydimi, o'shunaqa. Kraska nimasi? Bo'yni bir qator absurd o'gan ekan mashina. 2007-yil ishlab chiqarilgan Kia Carnival. Xo'p, do'stlar, eng qiziq joyi bunga 120 talik temir metan o'rnatib qo'yilgan. 120 talik metan o'rnatilgan. Xo'p, mana motori do'stlar, 209 obyomlik motor. Xo'p, bu yerda mana metan reduktori, zapravka uchun boshqa kattagina mana akkumulyatori, traktornikidek. Xo'p, bu reduktori metan. Kamkos yo'q, minishga tayyor deb aytib o'tyapti egalari. Metallarni qo'yib qo'ygan, hozir so'rab bilib beraman. Bir zapravka metan bilan qancha yurishini. Balonlari yaxshi, o'rtacha holatda ekan. Diska o'sha Kia kompaniyasidan jihozlanib chiqqan. Xo'p, yonboshdan ko'rinishi mashinani, bu yerda shoklari, boshqasi, salon ko'rinishlari, elektronika. Xo'p, ko'ryapsizlar, mana svetiga e'tibor berasizlar. Probegi mana 138 000 km yurgan. 138 000 yurgan. Xo'p, avtomat karobkasi, emulyatori kaliti o'zida. Xo'p, mana bir qancha knopkalari bu yoqda, kondisioner boshqa degandek, bu yoqda mana kichkina yoshlar uchun, yosh bolalar uchun bu yoqda ham CD-na bor va orqa ko'rinishlari. Patsvet salon polnishi nimadan? Poldan tortib, mana bu yoqda mana yog'lar, mana poldan tortib, mana patsvet bir xilda, shu patologgacha mana patsvet bir xilda salonlar do'stlar. Xo'p, elektr paketi o'chirilgan, ili yo'q. Mana e'tibor berasizlar o'zingizlar. Bu yerda mana har bitta qatorga mana ikkinchi qatorga abdelning chiroqlari va o'sha pechkasi mana konditsionerda sovutadigan stadion nimalari har bir qatorga abdelni joylashtirilgan. Oppa. Orqadan ko'rinishi 20-20. Mana zavod qo'yib yo'qda zadni kameralari va sensorli datchiklari orqada ishlab turib sensorli datchiklari joyida. Xo'p. Elektron. Mana shu aytib o'tilgan do'stlar, 120 talik mana shu gazi 120 talik temir metan o'rnatib qo'yilgan o'rtayoni ko'ryapsizlar do'stlar. 120 talik temir metan o'rnatilgan va bu yerda 3-chi qator sidinasi, 2-chi qator va 1-chi qator. Xo'p, bu degani do'stlar, 6-ta, 7-ta, 8-ta passajir shofer bilan 9-ta mestasi bor. B kategoriya o'tadi. B kategoriya bilan mini uradi. Xo'p, mana shu qarang aka, 120 ta gaz bilan qancha yuradi? 120 ta gaz bilan qancha yuradi? Oka shahar ichiga 150 bilan 180 o'rtasida yuribdi. Shahar ichida 180 km gacha yuryapti. Dalniga 250. Dalnida 250 gacha yuradi. Xo'p. Narxi? Narxi o'ki gazligimiz 10 ming kam bor, salarkaligimiz 9 ming kam bor. Buni narxi 10 ming kami bor. Gazlik. Gazlik. Ma'lumot uchun nomeringiz? 93-li. 93 kodi bilan? 672. 672. 20-20. 20-20 raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotlar. Har xil ranglarda qora, stannoy, GSV svet, har xil svetlarda ham bor. Ha, mana shu raqamlarga telefon qilsanglar, masalan, boshqa svetdagi karnivallar ham qilib beraveradi. Qora deysizmi? Xullas, boshqa svetdagi ham desam, element svetmi, GSV-mi? Qilib beraveradi bu svetdagi. Gazli, gazsiz imkoni bor hammasi. Keyingi karnivalimizdan mash akamizdan bu gazsiz ekan, salarkada harakatlanadi. Necha obyomli motorda? 207. 207 obyomli salarkada harakatlanadigan mashina do'stlar. Xo'p, bu ham o'sha svetda, malushni svetda bu do'stlar. Xo'p, salonlari ham mana g'ishlari bilan ikkita g'ishi ham bor ekan bu yoqda. Xo'p, bu kojinli chexol. Nimalari, chexollari kojinli, patologik ashpkalari boshqacha bunda mana. Birmuncha oldi ko'rinishi.
e'tibor mebelni bu yoqlari, mebelni mana bu nimalari, eshikni ochish nima knopkasi, eshikni mana shaf yo'rdi nimasidan ochish mumkin. O'r nariga ham yo bu yonni eshikni ochish mumkin. Probegi mana 340 ming yurgan bu do'stlar, sabarkat harakatdan 340 ming yurgan. Kojeni chekol, ruchnoyli grovka, avtomat korobkasi, bir qancha knopka, boshqalari bu yoqda. Xo'p, bunda mana lyuklari ham bor, mana bu yoqda ochiladi lyuki do'stlar. Xo'p, xullas ochiladi mana shu lyuki ochiladi. O motori 2.7 obyomda buni. Boshqa svetdagilari ham bor. Agar bu oq svetdagilar ma'qul kelmasa, ishqibozlariga boshqa svetdagi nimalar ham qilib beriladi, deyapti. Mana motori salarkada harakatlanadi do'stlar, gaz o'rnatilmagan. Xohlovchilar propan o'rnatadi, xohlovchilar metan o'rnatadi. Balonlar yaxshi, yaxshi holatda. Balonlari yaxshi ekan, o'rtacha. 3-chi qator o'rindig'i. Xo'p, 2 1. Xullas shu avvalgi ko'rsatgan kanalimizdan bir xildir. Tagida mana zapas balonni ko'ryapsizlar. Orqada bitta zapas baloni joylashgan. Bunisining narxi bo'lsa 9 ming dollar. Bunisining narxi 9 ming kamroq. Benzinga propan qolsa ham bo'ladi. Aka, necha pulga bermayapsiz bularni? Okay, endi berishga bermasligimizni aytish hojati yo'q. 9 ming ham bor, 10 ming ham bor, okay? Ma'qulga telefon qilishadi. Telefon orqali gaplashib olamiz. Kelishiladi. Ha, kelishib olamiz, okay. Xo'p, ma'lumot uchun nomringizni qaytarib qo'yamiz-da. 93-li. 93 kodi bilan 672 672 20 20. 20 20 raqamlarga telefon qilinglar. Aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olinglar. Telefon gaplashaylik. Aha, realni har doim telefon qilasiz, faqat olish niyatidagilar. Videolarimizga bitta-bittadan like bosasizlar, qizil pulsatsiyani bosib, qo'ng'iroqchani yoqib kommentariyada keyingi videolarimizda qanaqa mashinani chiqarishimiz haqida yozib qoldirasizlar. Nexia 3 ishqibozlari uchun 2018-yil ishlab chiqarilgan oq rangdagi Nexia 3. Xo'p, kraskalar toza ekan, kamkos yo'q ekan, temir gaz o'rnatilgan. Xo'p, mana aytib o'tilgandek gaz reduktorlari, 1.5 obyomli motori, konditsioner, gidravlika, xullas bitta mashinaga nima kerak bo'lsa hammasi bor. Xo'p, probegi 35 ming ekan do'stlar. Balonlari zavodskoy diska balonda. A, no tur avtomatli balonida, to'g'rimi? Ha, yumshoq balon qo'yilgan. Tur avtomatli baloni, yumshoq balon qo'yilgan. Xo'p, orqani bu yoqda ochish knopkasi mana. Xo'p, oldini ochish knopkasi ko'rsatdi, oldini ochib, bunlari boshqasi probegini aytdik, 35 ming kilometrligini. O'lik tashlab qo'yilgan rezinining. Orqa ko'rinishi 200 raqamlari. Xo'p, 65 ta emas, bu 80 ta bo'lishi, adashmasam 80 ta yoki 90 ta. Xo'p, zan zapas balon kratkalar bilan turib tushmagan ekan. Zapas balonlari joyida. Minishga tayyor, kam ko'si yo'q, narxi 8.5 ming kami bor. Xo'p, batafsil ma'lumotni mana shu raqamlardan olasizlar. 93 kodi bilan 916 0505 raqamlarga telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Variant batareya bormi yo faqat naqdami? Faqat naqdda. Ma'qul bo'lsa telefon qilasizlar. Bir oygacha ajdeniyasi bor lekin.